Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Mana biz Qora ko'zim kanali blogerlari. Bizga kelib tushgan murojaatga asosan aytilgan manzilga yetib keldik. Mana fuqarolarimizni ko'rib turibsizlar. Demak, biz hozir fuqarolarimizga savol berib izlamoqchimiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bizga murojaat qilgandinglar, ana shu murojaatinglar nimaga asoslanib murojaat qilgandinglar? Nima masalan ko'tardingiz? Masalan, bizani mahalla Motirid ma'rifat unaq ma'lasi qabristonimiz Kunusefi. Aha. Bitta kelinimiz olandan o'tib qoldi. Qabrni qora desak, bu yer zayni dedi. Ha, u yerini nima desam, u yer ham zayni dedi. Dadam niyoni, erini niyoni. Ha, buni desam aka dedi ki, buni bir kishi zakaz qilgan dedi. Shu yerga bitta Qidir degan Qabriston unaqa ekanda, u mafiya ekan. U qayerga xolasa unaqa. Bu qatorlarni qishloqni odamlari kesaga, ularga yo'q, boshqa joydan zakaz deb joyni egalab qo'yibdi. Demak, hozir siz aytayapsizki, qabristondagi yerlar sotilyapti, shunaqami? Sotilyapti. Sizda mana shu sotilganligiga asos bormi? Nima bilan asos keltirdingiz? Unga asos qila olmaysiz. Ular uni pulni bergan. Bu organ u aytmaydi. Mana bu odam organ odam aytmaydi. Hech qaysinda asos yo'q lekin. Lekin ana shunaqa ketyapti. Sizda shunaqa holatga yuz bo'ldimi? Siz bilan shunaqa holat bo'ldi. Men aytdimki, men pulim yo'q dedim. Endi janoza bo'lganda birdan chiqimga pul yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Men dedimki, mana erini yoniga qo'ying dedim. Bu yer zakaz bo'lgan dedi. Qaman dedim, bu yerga qo'ying dedi. Bu yer ham zakaz dedi. Hali u yoqqa odam yo'q. Zakaz dedi. Demak, bu joylar band, zakaz, ya'ni siz o'sha nimadir manfaat maqsadida sizdan o'sha joy zakaz deb turib, sizga joy bermagan. Joy bermadi. Agar siz yana bu yerga, agar men unga bir nima berganimga pulim bo'lganda, uni o'zi eri o'lgan, qaynotasi o'lgan, hech kim yo'q. Ama qayda unga 100 dollar berib olaman? Demak, hozir Qidir degan bola ana shu kelgan, ana shuga qabriston mafiyasi bo'lgan. Bir kishiga o'zi aytsangiz, u ham o'zini unaqasini olib qochadi. Demak, hozir mana azizlar bilamiz, agar biz to'y qilmoqchi bo'lsak, hamma narsamizni endi bir yillik keyin o'xtarib, tayyorlanib, keyin to'y qilamiz. Lekin agar favqulodda bunaqa o'lim kelib qoladigan bo'lsa, agar joylar pulga sotilayotgan bo'lsa, bu juda ham dahshatli holat desak ham bo'ladi. Aka, mana shu joyga borib ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi, hozir. Mana, demak, bo'lmasa hozir biz o'sha aytilgan qabristonga borib ko'rib, shu joyda intervyu qilishga harakat qilamiz. Ketdik. Mana azizlar, biz o'sha aytilgan manzilga, ya'ni Samarqand shahridagi o'sha Ma'rifat ko'chasi qabristoniga yetib keldik. Mana shu joylar, mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Haqiqatan ham bu akamizni aytgan gaplari haqiqatga o'xshab ko'rinyapti, chunki mana joylar, qanchadir joylar egallab olingan va u yerdagi toshlar chiroyli, hashamatli. Mayli, u hashamatli ota-onasi uchun qo'ygan qabr toshiga biz hech qanday e'tirozimiz yo'q. Faqat mana bu akaning aytayotgan gaplari haqiqatan ham rost ekan. Mana hozir ko'rdinglar, mana shu qabrni orqasida bu akamizni ukalari, ya'ni inilari yotgan qabrni shundoqqina tepasiga yana boshqa bir qabr toshini mana joylashtirib qo'yibdi. Ariqni buzib Samsung traktorini olib kelib, ariqni buzib, mana ariq. Bu yerga ariqni buzib qabr qo'ygan, ana shu Qidir degan bola. Demak, bu yerda oldin ariq bo'lgan. Ariq, mana shu yergacha ariq edi. Mana shu yergacha ariq edi. Mana ariqni buzib qabr qo'ydi. Ana shu bitta to'rparasiz. Bitta mafiyoz bor bu yerga, Qidir degan. Aha. Kim qanday unaqa qilsa, uni gapi gap emas, bu unaqa ekan. Nazoratchiman dedi, nazoratchi bo'lsa tashqariga qarovullikka o'tirish kerak, bu yerga ichkariga ish nima uni. Ariqni buzib boshqa joy odamlarga joy berdi. Mani ukamni qabri orqaga qolib ketdi, mana gap unga yo'q. Lekin ariqni nimaga buzdi? Endi hozir hamma ana shu unaqalar qabrlarni ichiga boryapti suvlar. Demak, hozir suv ketadigan yo'l yo'q, qabrlar ichiga ketyapti. Hamma qabrni ichiga ketyapti. Tushunarli. Demak, hozir puli bor odam, kelgan odam xohlagan joydan xohlagancha joy olyapti. O'zimizni odamlar ichkariga. Ya'ni siz shunaqa holat sizda bo'ldimi? Misol uchun sizdan pul so'ragan kim? Menga unaqa joy berdi, mani pulim yo'q. Ichka. Men aytdim, mana eri yotibdi, unaqasi yotibdi, qaynotasi yotibdi. Mana shu yerga kelinimiz qo'yish kerak. Uni
Birden kolonu ötüp kaldı saat 2'ye ona kadar. Bu cay özü boş cay mıydı? Boş cay zanit dedi. Zanit egesini soramadı lan. Ettim eges kim desem eğer işiniz mi dedi. Ha, egesini kursatı bir olmaydı yani. Ucaylar özü aslında bant emas. Ucaylar boş bugün. Hoz karanlar 2 katok boş koyup ketken. Ha, demek ucaylar özü bant bulmagan boş caylar fakat o şey caydan o şey mayetin egesinden ne madır umidvar buluşsun? Umid bul, benden yok pulum. O kendimizde hem şişime yok idi, bizde hem birden bölüp kaldı. Ha, demek bir yerde kopal kubatken de kabristan, mafyalar kolüge göğe atıyor. Ha, anasını bir de hidir var, anasını kolüge hamasıyız. Başka hiç kim yok. Demek kabristan, mafya kolüge ötüketken de okşap durup da kaldı. Özü öküge indim, Moskova'ya öküge indim, kladbisi mafya deyip, bana Samarkand'a bana şunu da iken. Ha, bu Ester davrida bir juda mashhur bo'lgan o'sha mafiya kladbishi degan haqiqatda buni qaldirdi. Demak, azizlar mana ko'rib turganingizda biz O'zbekistonimizga o'sha qabriston mafiyalari yetib kelganga o'xshaydi. Nima qilamiz? Endi buni prokuratura hamda ichki ishlar xodimlaridan, mutasaddi rahbarlardan bu narsalarni oldini olishini so'raymiz. Mumkin mana endi ariq mahkamladi. Tamam. Pulim yo'q edi, qaydan beraman men? Ha. Pul sizdan 400 ming so'm so'radi, lekin. Ha, ana shu Xidir so'radi mendan. Ha, 400 ming so'm pul so'radi. Lekin sizga pul yo'q beraman. Yo'q, qayerdan beraman men? Keyin shu holatda mayitni qayerga qo'ydinglar keyin? Ha, men shu dadamni yoniga qo'ydik. Keyin baribir qo'ydinglar. Ha, baribir endi g'urvat qilib, janjal qilib qo'yasan dedim. Ha, juda yaxshi. Demak, azizlar, mana ko'rib turganingizdek, haqiqatan bu akaning gaplari haqiqatan o'zini isbotini topyapti, lekin pul o'yin olmaganlik to'g'risida albatta u taraf hech qachon tan olmasa kerak. Tan olmaydi, hech kim tan olmaydi. Demak, bu masalalarni yuzasidan o'sha Samarqand shahar ichki ishlar hamda prokuratura yoki davlat departament xodimlarini o'sha e'tiborga olib qo'yishlarini so'raymiz. Demak, mana qarang, ariqni mana hozir yana qo'shimcha ilovalar qilamiz. Ariqni buzib qabr qo'ygan. Endi hurmati bo'lsin deymi, avtoritet bo'lsin deganmi? Ana shunday. Ne puli bor odamlarga? Puli bor bo'lganda bizib ham qo'yadilar. Ha, tushunarli. Rahmat katta, salomat bo'linglar. Azizlar, o'zingizlar guvoh bo'ldinglar, haqiqatan bu joyda holatlar haqiqatan ayanchli. Suvlar, ariqlar buzib tashlangan, puli bor odamlarga berilgan. Bu akaning aytishi bo'yicha endigi hozir yog'gan yomg'irlar yig'ilib shu qabrlarning ichiga qarab ketib qolayotgan holatlarini aytishyapti. Buni o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Demek mana shu yo'l ustidagi katta-katta qabrlarni, demak hammasi mana bu prokuror, mana bu unaqa odam, hammasi original. Ay, ana bitta. Hammasi mana shu. Mana oldim aldim. Mana zaynı slip kayıtlar joyne. Pospos yok. Bu yerde mayıta mı yok bu yerde? Mayıta mı yok bu yerde? Bak karan. Mümkün değil mi bu nakal buna kadar? Joy zaynı slip joyne. Köp joyne bu nakal bir yatıştılar. Mana shunda qo'yib ketib beradik, nima kerak boshqa joyni zarar qilib. Mana mana hamma bir qator ochib qo'yib ketaversin. O'tomonlarga odamlar joyni zarar qilib, ikki qator qabr qo'yib ketgan. Mana bir qator hamma kambag'al ham boy ham bir xil bo'lish kerak. Ikkita boy bu yoqqa, qolgani bu yoqqa. Ya'ni prezident dedilarki, korrupsiyani yo'qotamiz deb. Mana korrupsiya o'zi bilib yotibdi bu yerga. Korrupsiya deb bechor prezidentimiz, hurmatli prezidentimiz jon kuyib yotibdi, yotibdilar. Korrupsiya yo'qotaylik, korrupsiya o'zimizga.
Endi qabriston mafiya bo'lsa, u qayerda gap bu? Ha, u yerga bo'yib chiqasiz. Bor dedi. Mana bu yerim dedi, zakat bo'lgan dedi. Bu yerim zakat dedi, u yerim zakat. Nima joy qoldirgan bu yerda? Ha, demak, yo'lni bo'ylardan maxsus joy qoldirilgan. Qoldirilgan. Ha, kimdir kelib o'sha siz aytmoqchisizki, pul bersa shu joylardan beradi. Ha, demak, mana mana shunaqa joylardan maxsus joylar qoldirilgan. Ana shu joylarga bu fuqarolarni aytishlari bo'yicha, mana fuqarolar aytishlari bo'yicha joy qoldirilgan. Bu yerga ham joy qoldirilgan. Bergan, buni hozir berganmi, bermagan taksa qila olmaysiz. Ha, kim bo'yniga olmaydi. To'g'ri. Hech kim bo'yniga olmaydi. Lekin band deb bermaydi ham. Yo'q. O'zidan qo'rqadi. Hamma o'zidan qo'rqadi. Va shunday shunday bo'ylabdi. Mana qarang, qarang. Mana bu yerga 4 kishining joyi bu. Bu yerga 4 ta 5 odam joyi bu. Endi bu oldi bo'lgani uchun joy qo'yib ketyaptilar.